Bag'dod Mramors kanalini muxlislari, hammalaringga so'xdan от души salom. Mana tog' bag'rilarida bitta obyektimiz, xudo xohlasa, sokol qismini deyarli bitkazdik. Angren Angola bilikdan bo'lgan. Bularning pol qismlarini endi boshlaymiz, xudo xohlasa. Ichkarilarimiz ham mana olov bo'lgan o'zi. Hovlimizda ham ishlarimiz bo'lgan. Bu taraflar ham pol bo'ladi, xudo xohlasa. So'kulimiz juda katta, sokol qismimiz bor bu yerda. Bu yoqlarda fugasini tozalash jarayoni ketyapti.